joriy yilning o'n to'rtinchi fevral kuni davlatimiz rahbari raisligida o'tgan videoselektorda uzavto motors avtomashinalari uchun navbatlar haqida to'xtalib birinchi mayga qadar kutish holatlarini to'liq bartaraf etish bo'yicha topshiriq berilgan edi korxonada prezidentning topshirig'iga javoban konsern xodimlari xaridorlarga qirq mingdan ortiq xat yo'llagan unda avtomobilni topshirish sanasi aniq ko'rsatilgan mijozlarga manzilli yozma xabarnomalar yuborildi unga ko'ra nafaqat e, avtomobiln yetkazib berish oyi va yili balki aniq sanasi kuni belgilab qo'yildi endi mijozlarimiz avtomobilni oldindan qaysi kuni olishlarini bilishadi avval ma'lum qilinganidek yarim o'tkazgichlar taqchilligi sabab hozirda butun dunyo bo'ylab navbatlar kuzatilmoqda shuningdek logistika va xomashyo narxining oshishi ham jahon avtomobil bozoriga salbiy ta'sir qildi bu holat g'arb davlatlarini xavotirga solmoqda yaqinda yevropa ittifoqi chiplar to'g'risidagi yangi qonunni kiritdi unga ko'ra yevropa ittifoqi mikrochiplar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishi uchun qirq ikki milliard yevroga yaqin mablag' ajratadi biroq ayrim avtomobil ishlab chiqaruvchilar radio navigator quvvatlagich va avtomobillardagi boshqa qulayliklar bilan jihozlashdan bosh tortishmoqda